Mitsoylar kimden ekan? Qanchadan o'tasizlar? Bularda Qancha, yoshi qancha bularning? Bari birdayli o'sha 3 yashar ekan. qancha tish bo'lib qoladi? 4 tish, 2 tish. 4 tish, 2 tish. Aqchasi qancha bularning? Aqchasi 12 mingdan deb turamiz. 10,5 11 ga der so'rayapti. Aqchalarini 12 ming so'mdan deb turishayotgan, 10,5 ga, 11 mingga alarmonlar so'rayotishadi deydi. Bular qayerdan olib keldingiz bu mitsoylarni? Har yerdan kelgan bu. Ha, cho'g'iltasizda? Çok. Только shu mitiz bilan mitsoylar bilan ish qilasizmi? O'n kelib qoldi. Yo'q, 10 kelib qoldi. Ya aka, Allah'ın bu aka. Qancha Puchmol qo'shqorlar ekan bular. satam menga baribir. Puchmollar. Yer buni Puch 10,5 11 ming so'mdan bog' olayotgan. O'zlari 12 ming so'mdan deyotadi. Aka bu qo'ylar qaysi yerda oladi? Bizikide. Nomeringizni aytib qo'ying. Mitsoy izlaganlar chalishi mumkin sizga. Menga yeta qolasan, nima? 771 bilan 46 67 89 yettak suravata turg'atsin. Miranos bilan. Nomerga chalsangizlar shu mitiz qo'ylarning egasi baylanishib olsangizlar bo'ladi. 271 kilo chiqdi mana bu qo'y. Yemi bog'latgan. Ya qanchadan da o'tasizmi ona? 2 buqani 125 ming so'm deydi. 2 buqa 125 ming so'm. Universal. Aka alarmonlar qanchaga bog'layapsiz shuni? Yarqil berib o'tadi. Akam vaqti qanchada o'tasiz? 70 Yashi qancha? 2 yasharmi? 3 mi? Bak, buqaning bosi 70 ming so'm. 63,5 ga so'rab o'tadi deydi. O çiftliğimiz mi? Tamam. Aka şunu qanchada o'tasiz? 60. Ha. 62 ming so'm berishdimi? 62 ming so'm deb o'tamiz deydi. 57 mingga so'rab turdi alarmonlar. Akalarimdan qo'zlar qanchadan ekan? Qo'zlar 4,5 Eneleri qayerda bularning? Nerede satıldı? Qo'zlar 4,5 ming so'mdan chekadan. Eneleri satılıp ketdi deydi. Erkek qo'zlarmi, urg'och qo'zlarmi? Erkek. Erkek qo'zlar ekan. Buna qo'zsi bilan qancha bilan qo'yingiz? 12 mingga beraman qo'sini. 12 ming so'mga beraman deydi qo'zsi bilan. Tishi qancha yashi? 4 tish qo'y. Buna qo'zlarni ola turgan bo'lsangizlar, bunda nomerga baylansangizdar bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying. 77 bilan 42 63 25. Shu nomerga baylansangizlar, Jirgal bayaka deb qo'yasizlar. Buna o jiplerinde basın bilip bereli sizlerge. Qancha metr buna o? 2,5. Ha? 2,5. 2,5 metr. Jip 40 so'm ha? Buna qanchadan? 20. Bu 20 so'mdan. Bu da 2,5 metr mi? Bu 2 metr. Aqchasi 20 so'm. Budan ichkariroq jip ekan bu qanchadan? Bu da 20 so'm. Metr 2,5 metr ha? Bu 2 metr. 2 metr jip. Bunalcha? Bu da 20 so'm. Buna ular qancha? 50 so'm bu. Metr qanchadan bular? Ular 2,5 metr ekan. 50 so'mdan deydi. Bunalar shundaylar. Buna shunday. O'shdog'i Mol bozordagi jipning bog'lari. O'zlar sizniki?
Akamda kozlar sizden mi? Kaçadan? Kozlardın bağları kaçadan? 5'lerden. Çekeden arkanday. 5'lerin 5.000, 4.000 teriyen var mı? 4.000, 5.000, 5.000 arkandayken bağları. Bunlar neneleri kaç neneleri? Satıldı mı? Yeneleri satılıp gitti deydi. Erkek urgaç aralaş ha? Erkek urgaçı aralaş kozular. Akamda kozlu koyumuz kaçıdan? Kaçınızı? Ne kök kozun nenesi? O ne ki? Yenesi mi al be? Buna kök koz yenesi menen 12.000 so'm. Yaşı kança dişi? 6 diş koy. Buna kozsu menen 12.000 so'm. Buna alça. Aka koydu kança diyordas? 12 Dişi kança? 6 diş koy, bağısı 12.000 so'm. Kozusu erkek mi kaçı be? Erkek kozu. $12.000 so'm bağısı. Akamda kızıl koy kança eken? Kızıl koydum bağısı kança eken? 10.000. Dişi kança yaşı? 2 diş koyken bağısı 10.000 so'm. Kozusu menen. Yençige. Oğlum kızıl kozusu var. Hala. Buna karağınız kança? 12. 13.000 so'm. Bunun dişi kança? 6 diş koy. 13.000 so'm bağısı. Kozusun da ola ha? Aka koy kança eken? 9 Kança diş koy? Ne var? 6 6 diş koy. Bolası menen, kozusu menen 9.000 so'm. Dişi 6 diş eken. 9.000 so'mga berem deydi. Ya bu kança oldu? 110.000? Buna 2 buka 110.000 so'm oldu deydi. 65'ten. Yok. 55'ten bol kolat. $110.000 so'm. 2 buka. Ya bir tane bana kaldı. Ya bu 100 kaç kaldı? Ha? Ha, burada taşlar. Güzel düşük oldu. Oylarda kança da otas aka? Arkalı. Buna 2 oyda kança da otas? Ras gram oldu. Biri 7.000, biri 7.500. Kısır mı çakандай? Kısır. Kısır koy eken biri 7.000 so'm, birisi 7.500 so'm. Yaşı kança buların? Koçuş. Yok onu ne bilmiyorum. Buna telaş yok. Buna telaş yok. Bunları verirler ben çıkartacağım. Bir oynasın onlar. Pazar olsun da havalar dülpereli. Aka kısır koylar kançadan oldu? 7.500 so'mdan kısır koylar. 7.500 so'mdan oldu soyuşkan koylar. Ya kançadan mı oldu şular? Buna kança aldın da? Bunlar hıbıda gel. 30 oldu. 30.000 so'mdan oldu deydi torpaqlar.
Aka uy qancha oldi? Qancha deb otasiz? 70 ming so'mda otadi. Hala uyda. Satılmay qolib tur bozordan chiqib ketib otadi. Aqchasi 70 ming so'm. Aka bu qanchani tug'an? 4 ta tug'an uy. 70 ming so'm. Bas. Ekomdan qulachinni qancha deb otasan? Eko birde ekan ha? 40 ming so'mdan qulachinlar. Urg'achi. Bası 40 ming so'mdan. Qaysi kanaldalar? Universal. Qulachinning bası qancha ekan? 40 ming so'm kam bor deydi qulachinning aqchasi. Bası 40 ming so'm. Qanchaga bag'ilishdi alarmanlar? 35 ming so'mga bag'ildili berib qo'ydik deydi. Qulachinda. Uydun aqchasi qancha ekan? Arzonli. Qancha? 55. Qancha tug'an? 400 so'm demiş. 61 özü kemi var. 3. tuş. 65 ming so'm kam bor deydi. 3-chi tush ekan bu. Jazda to'ymi? Jazda to'ymi? 2 ayda tuyuz xudo xolasa. 2 oydan keyin to'ydi ekan bo'z. Nomeringizni aytib qo'ying. 0509 12 12 36. Shu nomerga baylansanızlar shu uyning egasi. Жаңалай айылы Латипа көчесі 10. Жаңаlaydan tavatkesler bu uyda. 509 12 12 Uydun bası qancha ekan aka? Qunajin qancha? 42 ming so'm qunajinning aqchasi. Buna uyingiz qanchani tug'an? Uy birde tuğan, içinde ise ikincisi. Qancha oyda tug'ib qoladi? Bir ayda tuğup kalır. 1 oyning ichida tug'ib qoladi deydi, xudo xolasa. Aqchasi qancha? 57'ye verilmedi. 57 ming so'mga berbey qo'ydik deydi. Targ'il uy ekan ha? Aka siznikini aqchasini aytib qo'ying ham. 55. 55 ming so'm. 49 mingga bermedim deydi. Yaşı qanchani tug'an? İçinde ben 400'sü. İçindagi tug'ilsa 4-turpoq bo'ladi ekan. Qancha vaqtda tug'ib qoladi ham bu? 2 ayda barib qoladi. 2 oyning ichida xudo xolasa tug'ib qoladi deydi. Qayerda bo'ladi bu uy? Qarasuda bo'ladi. Qarasuda bo'ladi ekan bu uyni izlasangizlar. Nomeringizni aytib qo'ying. Yo 772 ming. 768 07. Yani ona çıktın mı? Sağın uylar şunday tug'anlar. Oş şaharındagi Uçqun bozorunda. Uyning bası qancha ekan? Qanchani tug'an uy bu? Bası 60 ming so'm uydun. Ekini tug'an uy. Sizniki qancha? 55. 55 ming so'm. Uydun aqchasi qanchani tug'an bu? İçinde 3'üncüsü. İçindagi tug'ilsa 3-turpog'i tug'iladi ekan. Muzini hisoblab qo'yaylik. Buni qoralash ketib turga. Bilmay qoldi. Torpoqni uylarning bahosini bilaylikchi. Aka uyingiz torpog'i bilan qancha deb otasiz? 70 kam var. Qanchachi torpog'i bu? 3-chi torpog'i ekan 70 ming so'm kami bor deydi. Qancha süt beradi bir kunda? 7-8 litr süt beradi ekan. Torpog'i erkakmi urg'achimi? Torpog'i erkak. Jelning ko'ringizlar. Torpog'i erkak torpoq. Aka siz qancha deb otasiz? Qanchani tug'an? 4-chi? Uydun bası 65 ming so'm. Nar jag'ында torpoq turadi. Ol torpoq 4-chi torpog'i.
Aka siz mына uydun basını aytып koyuңузчу. Uydun basını aytып koyuңuz. Кем olur? Мына торпогу. Өз жазда туйбу? Май күзгө барат. 90 000 сом дейт мына торпогу менен. Торпогу эркек торпог. Торпогу өзү эле бир 35 болуп атат, а? Торпогун өзүн сатсаңар эле бир 35 000ге барып калат да. Уйдун өзү кечирак болсо экен да, кечирак туйт экен.